Assalomu alaykum, sizni va gapda kanalim tomosha qilyapsiz. Sizlar bilan men Muhammad Ali. Aziz do'stlar, kechadan boshlab, bir kun avvaldan boshlab Shohjahon Ergashev avtohalokatga uchradi. Rossiyada avariya bo'ldi va hozir bolnitsada og'ir ahvolda yotibdi degan xabarlar tarqalishni boshladi. Telegram, Instagram, YouTube'da ham hamkasblarimiz, blogerlar shunaqa videolar chiqarib, rasmlarni tarqatishni boshlashdi. Buni tayyorga yetdim man. Instagram orqali javobini topdim. Shohjahon Ergashevni murabbiyi o'z ovozi bilan gapirib turibdi. Hammasi yolg'on, hammasi normalni xavotir olmayna degan narsani Shohjahon Ergashev murabbiyi e'lon qildi. Hozir man sizlarga uni ko'rsatib beraman. Bu xabarni kim tarqatganligiga mana ikkita variantim bor. Birinchisi blogerlar hayf qilmoqchi bo'lib, ikkinchisi Shohjahon Ergashevni o'zi hayf qilmoqchi bo'lib. PR qilmoqchi bo'lib. Ikkinchi variantimga hozir muxlislar yomon o'ylab qarashini mumkin, lekin men bemalol bu narsani ham isbotlab bera olaman. Chunki Shohjahon Ergashev o'zi ham ko'tarilib kelayotgan paytda, masalan, 600, 700 bo'lgan paytlarda ham ko'pchilik boks muxlislari ham, umuman O'zbekistondagilar ham bilmagan u Shohjahon Ergashevni kimligini. Bu haqidagi narsani kechagina Hasanboy Ergashev ham aytib o'tdi. Kechamas ancha bo'ldi Hasanboy Ergashev intervyusiga Shohjahon Ergashevni hech kim tanimagan degan gap. Bunga alohida video qilib chiqarishim ham mumkin. Hozir yomon ko'rmayman mana Shohjahon Ergashev muxlislari, lekin har qanaqa odamga PR kerak. U san'at ahlidagi bo'ladimi, artist yo bo'lmasa aktyor bo'ladimi, sportchi bo'ladimi, har qanaqa odamga diqqat markazida bo'lish yoqadi va mana bu nima har qanaqa odamga kerak. Mashhur chet el yulduzlarini olib qaraydigan bo'lsak ham, O'zbekistonni mashhur shaxslarni olib qaraydigan bo'lsak ham, Shohjahon Ergashevni PR qilganligi mumkinligiga ikkita misol keltiraman. Birinchisi, 17 yoshli chempion. Shohjahon Ergashev 17 yoshli chempion degan narsa umuman gazetalarga chiqib ketib, YouTube'da tarqalib, rus auditoriyaga, o'zbek auditoriyaga hamma joyga tarqalib ketgan narsa 17 yosh chempion deb Shohjahon Ergashev mashhur bo'lgan. U paytda Shohjahon Ergashev 25 yosh bo'lgan. 17 yoshli chempion emas, 25 yoshli chempion emas u paytlar. Prosta turi 0, 5-0 bo'lib yutib kelayotgan paytida. Mana narsa piyoda bitta yo'li. Ikkinchisi, Shohjahon Ergashev chempion bilan jang qiladi degan narsa 3 marta, 4 marta hozirgacha e'lon qilingan, lekin chempionlik jangi haligacha bo'lgani yo'q. Shohjahon Ergashev chempion bilan urushaman yaqinda deb o'zi Instagramda e'lon qilgan paytlarda ham, intervyu berib, yaqinda chempionlik jangi bo'ladi degan paytda ham, oradan 2 yil o'tyapti ham, hali chempionlik jangi bo'lmadi. Bu nima? Bu hammasi PR. Xo'p, buni chiroyli qilib boshqa videoda aytib o'tishim mumkin, polnostiq kimga kerak bo'lsa, lekin hozirgi holat Shohjahon Ergashev muxlislarini xursand qilmoqchiman. Hozirgi tarqalayotgan xabar hammasi bu PR yoki yolg'on xabar deb qabul qilsangiz bo'ladi. Buni hozir videoda isbotlab beraman. Hammaga rahmat, videoga like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr. Aktivnost, oxirgi aktivnost deyarli bir kun oldin bo'lgan deyishyapti. Hozir bu yerda menga ko'rinmadi, kompyuterdan kirganda ko'rinadi, men bilmadim. Demak, oxirgi rasmmi? 2 kun oldin qo'ygan. Atmetka qilinganligiga qaraymiz. Bizga eng muhim narsa bu xabarni kim tarqatgan haqidagi narsani atmetkadan bilib olsa bo'ladi. Mana mana shu rasmlar tarqalyapti. Demak, pastroqlarga qarasak, bu yerlarda yo'q. Aktivnost bunaqa rasm tarqalishi, demak, mana shu joydan boshlangan. Qaraymiz. Mr. Duppa tarqatyapti xabarni. Birinchi bo'lib, masalan, mana aytaman, bu tomondan yo'q, shu yerga kelib boshlandi. Shohjahonni atmetka qilish. Mr. Dup tarqatdi. Tezkor boksim Shohjahon Ergashev avtohalokatga uchragani haqida rasm tarqaldi. Hop, bu rasm qayerdan olingan? Aynan Instagramda Mr. Dup tarqatishni boshladi, demak. Bundan boshqa tarqatish boshlagan yo'q. Agar tarqatish kimdir tarqatmoqchi bo'lsa ham, albatta Shohjahon Ergashevni atmetka qilib tarqatgan bo'lardi. O'shalarni birinchisi Mr. Dup ekan. Demak, muxlislar bu hodisaga unga Instagram orqali murojaat qilishmoqda, lekin murojaatlar javobsiz. Aziz do'stlar, e'tibor beringlar. Instagramda muxlislar yozadigan bo'lsa ham, hech qaysi mashhur odam sirasi javob qaytara olmaydi. Tushunyapsizlarmi? Ularga yuzlab, minglab odamlar yozadi. Yozgan odamga sirasi atvet javob berib, balki qiladigan ishlari bor, zalga borib, o'sha shug'ullanish kerak, o'zini ishlari bor, oilasi bilan bo'lish kerak bu odam ham, balki Shohjahon Ergashev ham. Yozgan odamga sirasi javob berib qo'yarmaydi-ku. To'g'risida bu narsani hech kim operativni javob bera olmaydi. Demak, yolg'on xabar shu yerda o'zidan tarqalishni boshladi. Yolg'on xabarligi qayerdan bildim? Tepiroqqa chiqsak, mana bu odam
Ben bunu tanımayman kimliğini. Kim kimliğini bir oğlan. Всем пацанам с Узбекистана. Ну и не только кто фанат Шахжахона. С ним всё в порядке, ничего не случилось. Aytyapti, Shohjahon bilan hammasi yaxshi, Shohjahonning muxlislariga eslatib qo'ymoqchiman deganday. Shohjahon Ergashev atmetika qilingan, Shohjahon Ergashevning Moskvadagi murabbiy hammasi joyida ekanligini haqida istoriya joyladi. Inshaalloh, Shohjahon Ergashev sog' salomat bo'lsin deb, mana kimdir qo'ydi. Keyingisiga qo'yamiz. Keyingisida buni atmetika qilingan ekan. Mana murabbiy Shohjahonning murabbiy, mana boks O'zbekistondan chiqqan, buni atmetika qilingan Alex Hook. Alex Hook, boxing coach degan o'sha boks murabbiyi. Shohjahon Ergashev bilan videolari bor mana. Shohjahonning videolari mana. Mana Shohjahonning videolari mana birga mana ikkitasi shug'ullanyapti. Shohjahonning murabbiyligiga shubha qilish mumkin emas. Chunki bitta emas, mana oldingi rasmlarda ham hamma joyda deyarli Shohjahon. Shohjahonning murabbiyida bu boshqa shubha bo'lishi mumkin emas. Bu hozirgi aytgan gapini o'zini profilda chiqarmabdi. Balki bu yerda istoriyasida bordir. Mana. Привет всем пацанам с Узбекистана. Ну и не только кто фанат Шахжахона. С ним всё в порядке, ничего не случилось. 11 soat oldin aytibdi, o'zini istoriyasida e'lon qilyapti 11 soat oldin. Shohjahon bilan hammasi joyida, xotir olmayna deb aytibdi. Demak, bu voqeaga nuqta qo'ysak bo'ladi bemol. Shohjahon o'zini murabbiy og'zi bilan gapirib turibdi. Hammasi normalni xotir olmayna deb. Shohjahondan xavotir olgan muxlislarga tinchlantirib qo'ymoqchi bo'ldim. Mana qiziqib Instagramga kelib hozir topgan narsam shu bo'ldi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Hammaga rahmat. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor. Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor.
Soqol va sochlaringiz o'smay qolgan bo'lsa, endi bu muammoingizni Minoxidil bilan hal qiling. Minoxidil sinalgan, toza va albatta ishonchli mahsulotni barcha soqoli chiqmagan yigitlar va sochi to'kilgan erkak va ayollarga tavsiya qilamiz. Zakaz qilish uchun shu raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda tovarni qo'lingizga olganingizdan so'ng pulini berasiz. Bizda shuningdek 1 oyda 10-15 kg semirtiradigan, 2 oyda 15-20 kg ozdiradigan, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, varikoz, psoriaz va qorindagi gijjalarni 100% yo'qotadigan mahsulotlar ham bor. Sofsavdo.ru ishonchli hamkor.